Rabbi cemmilna bi'ilmin vehdina dünya ve din. Birodarlarim, namoz o'qing. Nima bo'lishidan qat'i nazar, namoz o'qing. Qaysi gunohni qanchalik qilganingizning hech qanday ahamiyati yo'q. Namoz o'qing. Bahona yo'q. Muslima singlimiz aytadiki, men ro'mol o'ramayman. Mening hijobim mukammal emasligini bilasiz deydi. Men unga namoz o'qing deyman. Birodarim menga aytadi, men ichaman. Men giyohvand moddalari sotaman. Men giyohvandman. Mening qiz o'rtog'im bor va men u bilan birgaman deydi. Men unga namoz o'qi deyman. Hayotingizda nima bo'lishidan qat'iy nazar ibodat qiling. Lekin birodar, men bu gunohlarim bilan qanday qilib namoz o'qiyman? Bu hurmatsizligim meni munofiq qiladi. Men sizga yo'q deyman. Shuning uchun biz ibodat qilamiz. Chunki biz mukammal emasmiz. Biz gunohkorlarmiz. Biz xato ishlar qilamiz. Ibodat qiling. Alloh taolo aytadi, namoz yomonliklardan saqlaydi. Ibodat qiling. Bilasizmi, ba'zida insonlar shunday deyishadi. Mana, hayotimni yo'lga qo'yishimga ruxsat bering. So'ngra namozni boshlayman inshaalloh deyishadi. Birodarim, sen namoz o'qimasang hech narsani tuzata olmaysan. Aslida shuning uchun siz hayotingizni yo'lga qo'yish uchun ibodat qilasiz. Hech narsa, birodarlarim, hech kim siz bilan Alloh orasiga kirishiga yo'l qo'ymang. Hayotingizda nima bo'lishidan qat'iy nazar ibodat qiling. Qayerda ekanligingiz muhim emas. Bilasizmi, ba'zida insonlar sizning oldingizga kelishadi va sizga aytadilarki, siz 200-lamachisiz. Singlim, siz ro'mol o'ramaysiz-u, namoz o'qiysiz. Siz ayting, katta rahmat birodarim, men munofiqman, Alloh sizni mukofotlasin. Lekin namozim men bilan Alloh o'rtasidadir. Bu boshqa hech kimga tegishli emas. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizning ulardan farqimiz namozdir dedilar. Qiyomatda sizga beriladigan birinchi savol namozdir. Agar siz bundan o'tsangiz, keyingi hamma narsa oson bo'ladi. Agar siz bu ishdan uzoqroq bo'lsangiz, unda hamma narsa yomonlashadi. Shunday ekan, ibodat qiling, duo qilinglar birodarlar. Allohning mehrini qozonasizlar. Ibodat qiling va uning rahmati va mag'firatiga erishasizlar. Sizning do'stingiz Alloh ekanini tasavvur qiling. Boyliklar ham, osmonlaru yer ham unikidir. Alloh siz tomonda bo'lsa, sizni to'xtatib bo'lmaydigan kuchga aylanasiz. Shunday ekan birodarlarim, hayotingizda nima bo'lishidan qat'iy nazar ibodat qilinglar. Hech kim sizni Allohdan uzoqlashtirishiga yo'l qo'ymang. Peshonangiz yerga tekkanida bilasiz, bu sizning Allohga eng yaqin bo'lgan paytingizdir. Yig'lang, unga yolvoring, undan yo'l-yo'riq so'rang. Ko'rasiz, baxt ibodat bilan keladi. Alloh bizni namoz o'quvchilardan qilsin va nima bo'lgan taqdirda ham uni tark qilmaydiganlardan qilsin. Assalomu alaykum.